Yashash uchun senga muhtojman. Aytdim-u. Man bilardim, mana shu qiz ikkita bola bilan одновременно gaplashganini. Men sen bilan Los. Qani, telefoningni bitta ko'raychi. Men E, nimaga Telegramga kirib bo'lmayapti? Bilmayman. Instagramga nimaga kirib bo'lmayapti? Bilmayman nega. Ana, qilding. Hozir ketaman. Qarang, настройка dan экранное время bo'limiga kiramiz. Pastroqdan "Контент и конфиденциальность" funksiyasini yoqamiz va mana bu yerdan "Приложение нет" qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Nima keragi bor senga shu funksiya hozir? Просто так. Просто так, просто так hech narsa ish bo'lmaydi. Qilgim keldi-da, просто так. Просто так Ayselga ham obuna bo'ling. Aysel, bizda hech narsa просто так bo'lmaydi.